arzonroq narxda haydash uchun tayyor holatda Matiz avtomobil chiqib olsa olaman deb yurgan akalarimizga bu videoni bitta jo'natib qo'yasizlar. Mashinani korobka, motor hadoylarida xudo xolisa hech qanaqa ishlari yo'q deyapti. Kraskasi ham 3-4 ta joyda bor ekan. Bemalol kelib ko'rib, ustinglarni olib kelib tekshirtirib olsangiz bo'ladi. Ichlariga o'tmagan kapot, bagaj, old orqalari butun toza deyapti. Bemalol kelib ko'rib tekshirtirib olsangiz bo'ladi. Bittani ashparani optikasini almashtirib olib, kuzovini bitta polirovka qildirib olsangiz. O'tda yaxshi balon taqib qo'yilgan. Mashina shu paytgacha benzin yurgan. Bitta salonni, chexolini almashtirib olish kerak. Mezgil pultlarda 291 ming kilometr yurgan ekan. Olib haydash uchun tayyor holatda. Aydichuyda boshqa ishlari bor. Bunaqa grubiy motor, hadoy korobkalarda ishlari yo'q deyaptilar. Bemalol kelib ko'rib, ustinglarni olib kelib tekshirtirib olsangiz bo'ladi. Narxi $2500. Pastda nomer hozir qo'yaman. Bemalol aloqaga chiqib savdolashib baraka olsanglar bo'ladi.